Bo'sh ketgan qo'llar. Bu dunyoda to'pladim juda ko'p pul. Kiyim-kechak, moli dunyo, hashamdor uy. Ketgani taxlab uni buni, topolmadim kapanimni cho'ntagini. Keng hovli-yu qator uylar tor bo'ldimi? 2 metr yerga borib xor bo'ldimmi? Tuynigi yo'q, eshigi yo'q, ichi zulmat. Hech kimsani ko'rolmayman, zor bo'ldimmi? Qo'lim to'la uzuklaru sirg'a zanjir. Savob ish ham qilmabman, ko'rmay ajr. Moli dunyo yig'ibman-u bo'lib so'qir. Shuncha umr yashabman, tark etmabdi meni kibr. Yelibman, yuguribman, bolam debman. Ko'zimga ko'rinmabdi yorug' olam. Bemor bo'lib yotganimda oldim tavba, dedim tavba. Boshimga yog'ilibdi shunday g'avg'o. Allohimga qilay dedim, yo'qdir sovg'a. Ketayapman, ko'zim yumuq, qo'lim quruq. Allohimdan yolvoraman, bir fursat ber. Bir soniya o'tkazayin ibodat ber. Mukofotim tugaguncha xizmat qilay. O'zimga va'da berim sunnat qilay. Yaratgan qo'shib berdi 5 yil umr. To'plaganin ulashdilar yana bir. 5 vaqt namozni qilmadi kanda, ro'za tutib sajda qildi yana. Yashab o'tdi 5 yil ham tamom bo'ldi. O'zini poyladi, o'ldim bugun. Kunlar o'tdi shu zayilda. Oylar, yillar ajr qilib qo'shib berdi uzoq yillar. Qissadan qissa shuki, qo'lingiz mehnatdan to'xtamasin, tilingizdan Alloh tushmasin.